Bir kuni o'shanda 1-sinfda o'qirdik. Maktabda Yangi yil bayrami tantanasi bo'ldi. Hayotimizda ilk marta katta bayramdagi ishtirokimiz bo'lgani uchun juda quvondik. Ammo tadbir boshlovchisidan havo issiq bo'lgani uchun Qorbobo o'rmondan kelayotib erib ketibdi degan xabarni eshitib hammamiz xafa bo'ldik. Maktabdan berilgan ta'til kunlarida og'ir qopda sovg'a ko'tarib kelayotgan saxovatli bobo kun issig'idan erib ketganini o'ylab yuragim g'ashlanib yurdim. Kelasi yil Yangi yil yaqinlashgani sari hamma bolalarning ko'zi osmonda. Yana quyosh chiqib kunlar isib ketsa, Qorbobodan ayrilib qolishdan qo'rqib, pichirlab duolar qilamiz. Bir kuni dars paytida sinfimizdagi erkatoy qiz Xayrixon hiqillab yig'lab yubordi. Sababini so'ragan ustozga "Ertaga bayram, qor yog'madi, Qorbobomiz yana erib ketadi" deb yig'lardi. Bir ikkimiz unga jo'raboz bo'ldik. Avvaliga jilmayib turgan ustozimiz boshimizni silab yupatishga tushdi. "Bu gal issiq bo'lsa ham keladi. Yig'lamanglar. Hamma bolalarga sovg'a olib keladi. Erimaydigan Qorboboni chaqiramiz. Hamma chiroyli kiyinib kelsin. Qorbobo bilan birga raqs o'ynaymiz", dedi ustozimiz. Biz kutgan hayajonli kun keldi. Biz tengi bolajonlar chor atrofga qarab kimnidir kutishardi. Shunda soqollari ko'ksiga tushgan, yaltiroq cho'ponlari o'ziga yarashgan Qorbobo davramizga kirib keldi. Qunab raqs o'ynadik. Sovg'alar ulashdi. Eng yodimizda qoladigan bayram bo'ldi. Ta'til tugab maktabga qaytdik. Hamma o'z uyida bo'lib o'tgan bayram, mehmonlar, sovg'alari haqida to'lib toshib gapirardi. Bir chekkada indamay o'tirgan ustozimizning qizi Gulsaraning yoniga bordi. "Sen nega gapirmayapsan? Nimadan xafasan, Gulsara?" dedim. U ko'ziga yosh olib, "Dadam bayramga deb yig'ib yurgan pullariga sovg'a olibdi. Sovg'a olibdi" dedi yig'lab. Shunda Qorboboning ustozimizga o'xshagan chehrasi ko'z oldimga keldi. Mehribon ustozimiz Tojirali Dadajonovning oxiratlari obod bo'lsin. Muallif O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Saodat jurnali bosh muharriri Munavvara Usmonova, rejissyor, aktrisa va suxandon Nasibaxonim Ismoilova ijrosida o'qildi. E'tiboringiz uchun rahmat.